assalomu alaykum sizlar bilan feruza o'rolova sizning nemis tili o'qituvchingiz demak darsni boshlaymiz bugungi darsimizda kundalik hayotda eng ko'p ishlatiladigan eng kerakli mavzu Des, sal word ya'ni son so'z hukumi o'rganib chiqamiz darsimizni albatta boshidan oxirigacha diqqat bilan ko'ring ana o'shanda siz bitta darsni o'zida noldan boshlab to'qson to'qqiz yuz va bundan ko'p sanashni bemalol bitta darsni o'zida o'rganib olishingiz mumkin tayyor bo'lsangiz boshladik demak nemis tilida de sanoq sonlardan boshlaymiz kardinal salen sanoq son demak nol Eins, 2 zwei, Utsch drei, Tort vier, Bisch fünf, Alte sechs, Jitte sieben, Sackes acht, Tokes neun und zehn 11 va 12 ulardan ajralib turadi ya'ni elf va svelf siz agar nemis tilida 1 dan 12 gacha sanashni yaxshilab yodlab olsangiz 100 gacha sanashni bemalol formula asosida o'rganib olishingiz mumkin hozir esa uni formulasini o'rgataman demak siz 1 dan 12 gacha sanashni o'rganib oldingiz qolgani formula asosida ketadi qanday o'n uchdan boshlab o'n to'qqizgacha bo'lgan raqamlarga siz siyin ya'ni 10 so'zini qo'shish orqali yasashingiz mumkin masalan dig'ay bu 3. biz buni oldingi slaydda o'rgandik demak dig'ay uch unga siyinni qo'shganimizda dig'ay siyin ya'ni 13 uch bo'ladi fiyer to'rt siyinni qo'shganimizda fier siyin ya'ni 14 to'rt hosil bo'ladi xuddi mana shunaqa siz ya'ni birinchi ustunda turgan raqamlarga siyin qo'shimchasini qo'shish orqali siz 13 dan 19 gacha sanashni o'rganishingiz mumkin va e'tibor bering bu yerda 1 ga, ya'ni as va s si, alohida rang bilan ajratib qo'yilgan va 6 va 7 raqamlarda ham alohida ajratib qo'yilgan bular faqat ya'ni 1, 2, 3 birlikda o'z holicha qoladi va u 17, 16 deganda de, ularning qo'shimchasi tushib qoladi mana shuning uchun ular alohida ranglar bilan ajratib qo'yilgan albatta buni eslab qoling demak 3 o'n 13, 14, to'rt firsin o'n besh funfsin o'n olti ziksin o'n yetti zipsiyn o'n sakkiz axsiyin o'n to'qqiz noinsiyn albatta bularni yozib oling aytgancha agarda boya bundan oldingi slaydda ko'rsatdim agar siz 16 va 17 deyotganingizda xuddi mana shunaqa yozsangiz bu xato bo'ladi chunki biz o'rgangandik ya'ni 6 dagi s va 7 dagi n qo'shimchasi tushib qoladi mana bunday yozsangiz bu albatta xato bo'ladi shuning uchun mana eng to'g'ri varianti 16 va 17 yetti xuddi mana shunaqa yozib yodlab olishingiz kerak demak takrorlaymiz 13 dan 19 gacha bo'lgan raqamlarga siz siinni qo'shish orqali sanashni o'rganib olishingiz mumkin endi 20 dan 100 gacha qaysi qo'shimcha orqali qo'shilishini hozir keyingi slaydda o'rganamiz demak zik qo'shimchasini qo'shish orqali siz o'ttiz qirq ellik oltmish yetmish sakson to'qson kabi sonlarni o'rganasiz masalan biz o'rgandik uch bu dig'ay bekorga aytmadim birinchi ustunni yaxshilab eslab qoling deb chunki qolgan barcha sonlar formula asosida qo'shimcha qo'shish orqali yasaladi masalan dig'ay 3, dig'ay sik bu 30 va alohida yashil bilan ajratib bi yozib qo'ydim yanada tushunarli bo'lish uchun chunki bunda fonetik hodisa bo'ladi ya'ni o'zgaradi asosi qolgan barchasi ya'ni e kush masalan, 40 dan 90 gacha hammasida sik qo'shimchasi qo'shish orqali yasaladi masalan fersik 40, qirqsik 50, ziksik 60, zipsik 70, ahdsik 80, 60, n 90, yuz esa hundred albatta bularni yozib eslab qoling va yanada tushunarli bo'lishi uchun bitta oldingi slaydga qaytaraman demak o'n uchdan 19 to'qqizgacha bo'lgan hamma raqamlarga sindi qo'shish orqali biz 13, 14 o'n to'rt deb sanashni o'rgansak o'ttizdan ya'ni 90 gacha bo'lgan raqamlarga zik qo'shimchasi sik qo'shimchasini qo'shish orqali biz 30 40 sanashni o'rganamiz albatta bularni yozib oling endi esa 21, 22, 33, 34 deb sanashni qanday qilib o'rganish mumkin va nemis tilida 10 so'zi bor bu Bo, o'zbek tiliga va deb tarjima qilinadi biz o'zbek tilida masalan 21 deganimizda Birin birinchi o'rinda 20 ni, keyin esa 1 ni sanab olamiz nemis tilida bu teskarisi ya'ni ein und zwanzig. Ein und zwanzig. Ein bu bir und va zwanzig esa bu 20. ya'ni 1 va 20. 1 va 20 bu o'zbek tilida 21 ni bildiradi bu 2, 10 va svansik esa 20. 2 va 20 esa 22 ikki degan ma'noni bildiradi ya'ni siz nemis tilida yigirma bir yigirma to 99 gacha sonlarni sanamoqchi bo'lsangiz albatta birinchi o'rinda ya'ni birinchi ustunda ko'rgan sonlarimizni yozib o'rtaga 10 va so'zini qo'shib qolganini qaysi o'nlik raqamda qo'shmoqchi bo'lsangiz shuning qo'shimchasini qo'shish orqali yasashingiz mumkin demak ion svansik vayun svansik dg'ayunvansiksikfunfun svansikzekson svansik zibnu svansik axtun vansik 9, 10, 20. ya'ni 29. to'qqiz agarda siz 35, 34 o'ttiz to'rt deb sanamoqchi bo'lsangiz ham xuddi oldindan birinchi ya'ni birlik raqamni ortaga o'n va qaysi o'nlik raqamni yozmoqchi bo'lsangiz uning qo'shimchasini qo'shish qoş orqali yasashingiz mumkin shuning uchun albatta birdan o'n ikkigacha bo'lgan raqamlarni yaxshilab yodlang ana o'shanda siz formula orqali ya'ni so'zlarni qo'shish orqali bemalol birdan boshlab yuzgacha sanashni o'rganib olasiz demak biz hozir sanoq sonlarni o'rganib chiqdik endi esa tartib sonlarni ko'rib chiqamiz demak ordinal salin tartib son tartib sonlar o'zbek tilida biz bir birinchi ikki ikkinchi ya'ni ch chnchi qo'shimchasini qo'shish orqali tartib sonni yasaymiz nemis tilida esa birdan o'n to'qqizgacha bo'lgan raqamlarga ya'ni biz o'rgandik birdan o'n to'qqizgacha sanashni o'rgandik ularga ti qo'shimchasini qo'shish orqali siz tartib sonni yasaysiz masalan fiar bu nechi to'rt demak fear to'rt to'rtga ti qo'shimchasini qo'shganimizda ya'ni to'rtinchi degan ma'noni bildiradi siz ham xuddi birinchi ustunda ko'rgan sonlarga 1 dan 19 gacha bo'lgan sonlarga tini qo'shib siz tartib sonni yasashingiz mumkin demak sht birinchi svayt ikkinchi tgit uchinchi fiert to'rtinchi nons bu 19-chi degan ma'noni bildiradi demak va o'zagiga e'tibor bering agar yashil yozuv bilan yozilganlar bular ularning asosida o'zgarish bo'ladiganlar qolganlariga tini qo'shib ya'ni asosi o'zgarmagan holatda yasash mumkin masalan dig'ay bo'lardi tartib sonda esa dg'eti ayim bo'lardi bir tartib sonda esa rs bo'lib o'zgaradi svay bu, bular o'zgarmaydi ya'ni svay oddiy t qo'shilib svati bo'lib ketadi albatta istisno holatlarni ham yozib yodlab oling demak birdan 19 to'qqizgacha bo'lgan raqamlarga tini qo'shish orqali biz tartib sonini yasagan bo'lsak endi 20 dan 99 to'qqizgacha bo'lgan raqamlarga esa sti qo'shimchasini qo'shish orqali yasaymiz masalan yigirmani biz o'rgandik svansik bu 20. 20 yigirma. yigirmaga sti qo'shimchasini 20 yigirmanchi ya'ni svansik st bo'ladi albatta bularni ham yozib oling demak o'ttiz tig'ay uch g'aysik o'ttiz stini qo'shganimizda esa o'ttizinchi degan ma'noni bildiradi har bir tartib songa siz har bir ya'ni sanoq songa sti qo'shimchasini qo'shish kush orqali tartib sonni faqatgina yigirmadan 99 to'qqizgacha bo'lgan raqamlarga qo'shish orqali yasashingiz mumkin demak o'ylaymanki sizga sanoq sonlar bo'yicha ya'ni sanoq son va tartib sonlar bo'yicha mavzu tushunarli bo'ldi agarda qaysidir mavzuga ya'ni qaysidir sanoq son yoki bo'lmasa tartib sonning yasalishiga ge, tushunmagan bo'lsangiz albatta izohlarda yozib qoldiring va bilimingizni sinash uchun mavzuni qanchalik darajada o'zlashtirganingizni bilish uchun albatta uyga vazifani bajarishni esingizdan chiqarmang demak uyga vazifasiz quyidagi o'nta o'zbek tilidagi gaplarni nemis tiliga tarjima qilishingiz kerak va bularning hammasi biz o'tgan mavzulardan tayyorlangan masalan mening ikkita do'stim bor biz habin yordamchi fe'lini ham va sonni ham o'tdik siz bemalol o'tgan darslarimizni takrorlash orqali bu vazifani xatosiz bajarishingiz mumkin izohlarda esa qo'shimcha tartib son va sanoq songa beshtadan misol yozib qoldirsangiz ham bo'ladi keyingi darslarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling Mm-hmm.